Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. 2 yoshga baxt saodat tilaymiz. Yulduzopajon, farzandlaringiz hamisha baxtli bo'lishsin. Rohatini ko'rib yuring farzandlaringizni. Sizga kelin emas, qiz bo'lsinlar. Xudo xohlasa, nabiralaringizni ham to'yda kelib xizmat qilish nasib qilsin. Hozirgi qo'shig'imiz Yulduzopaga bag'ishlanadi. Aynan Yulduzopa uchun aytilgan qo'shiq farzandlarini nomidan. Hali o'rkam, hali bo'rkam deya berdim. Eskirmayin yangisini kiya berdim. O bilmasa o'g'ilimni uya berdim. Kanim deya qorib ketgan onam bor. O'zi uchun yashamadi bilar da kun. Hiç dönüşüm yok. Her günümün idarini
kiyobolardan biri bor, huzurda so'raymiz. Shahbozbek qo'shiqlar va ba'zi hayratlar bo'lgansiz. Shaxsan kiyobolamizdan iltimoslar.